Judayam mazali, xamirlari kumur-kumur, og'izda eriydigan somsa retseptini tep-tekinga o'rgatib qo'yaman. Retseptni сохранить qilib, albatta tayyorlab ko'ring. 1 stakan muzdek suv, 1 choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq 10% sirka kislotasidan solib, 2 osh qoshiq o'simlik yog'i, 1 dona tuxum chaqib, aralashtirib, elangan oliy navli unimizdan solib, qattiqroq xamir tayyorlab 20 daqiqa tindirib. Bu orada margarinimizni eritib, ustilarini qotirib olamiz. Tingan xamirimizni yana bir mushtlab, to'rt zvalaga bo'lib, ustini yopib yana 20 daqiqa tindiramiz. Sovib qotgan margarinimizni tagida shunaqa suv chiqadi. Bu suvni albatta to'kib tashlang. Ana o'shanda xamir zo'r chiqadi. Yana eritib, to'rtta xamirimizni alohida-alohida yoyib, oralariga margarinlarimizni surtib chiqamiz. To'rtta xamirni ham yoyib, ustma-ust taxlab, har bitta qatoriga margarin surtamiz. Margarinni ozgina qotirib, keyin xamir yoyishinglarni tavsiya qilaman. Endi xamirlarimizni tortib-tortib o'rab chiqamiz. E'tibor bering, o'rtasi qalin, chetlari ingichka bo'lib qolmasin. Strechimizga o'rab 3-4 soatga холодильник ka tindirishga qoldiramiz. Qizlarjonlar, albatta xamirimiz yaxshilab tinishi kerak. Bu xamirni sotuvga qo'ysangiz ham bo'ladi. Начинка si uchun piyoz, go'sht, dumba yog'i, tuz, murch, zira solib aralashtirib tayyorlab olamiz. Somsa xamirlarimizni ochib, o'rtasiga начинка solib, uch burchak qilib yopib, shu joyda yaxshilab e'tibor bering. Tagini aylantirib burasanglar, dum dumaloq bo'lib, chiroyli bo'lib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ring va yaqinlaringizga jo'natishni unutmang.